Indamashchining xotini. Xatga ekan, okaxon. Yo'lgacha ketib qolaylik. Chiqing, chiqing, mayli. Ha, bo'larkan va ayollar ham mashina minsa. Mana shu Damazni mingan Damaz miga bor edi. Kunda olish ketardi men bilan. Bo'larkan ayollar o'zi yaxshimi, opa? Ukaxon, yomon gapirding-ku. U o'sha kishi mani erim bo'ladi, erim. E, qana kunlarga qoldim. Er xotin bir xil so'karkansizlar, ha, opa? Ha, yoqmayaptimi senga hozir? E, opa, ketmayman men bu. Qaqa ketmaysan, o'tirasan endi, men bilan ketasan. Erimdan ham gap eshitganmisan, endi mandan ham gap eshitasan. Nima deyapsan, gapir. Ha, opa, o'zlari ham qizil bayroqman, qizil bayroqman. Xonali dom, Toshkent Citydan turib Damaskiga degan ekanlar, ha? Qanalab otsam, uyda rolton qaynatib o'tiribdilar shekilli. Ukashim, hozir sen yomon gapirar ekansan, ha? Erimdan yegan, endi sen mandan ham yeysan. Man uni ushlab turman uni. Endi hazillashaman-da. Siz mani pulni olingda, ani Rolton degan gapingizga, xo'p? Mani Arslonim Burj Xalifaga osh tarqatgan sindoshlari bilan ketishganlar. Ha, sizni olib ketmabdilar, ata. Endi sen gapni eshitganda, man uni sen kiyib turgin bunday qilib. Ukaxon, qatta ko'rgansan? Vodiyni bolalari o'rmonga o'tin bilan, Dubayga xotin bilan ketganini. Ha, otsamni kassadagi pullarni olib maqtanavermasdan sizga ham bir ikisini berib ketmabdilar, ata. Quyoshda bunaqa qilib issiqda kira qilmas edingiz, qiynalib. Motivator kalla, sen qayerdan ham bilarding bu Damas'ning aybini? Bu biz uchun bir nosni aybidek ayb. Nos chekmaymiz-u, lekin shu Damasda bir issiqda bir kira qilib kelsak bo'ldi, shu bizga yetadi. Shuncha pul berguncha menga otsam bir sizga Sparkchami, Trekkerchami olib bermagan ekanlar-da. Chushpan, sen qayerdan ham bilarding Damas minmaganingdan keyin Damaschilarning oilasini? Damaschilarni bilmaysan-da, uyda ikkitadan Tahoe'si, bittadan Malibusi, bittadan Mersi, bittadan qora, qora 07'si bor. E, opa, oshirib yubordingiz endi. U Realni formasiga o'zi hayron bo'lib turuvdim. 07 qatdan keldi, tем более qop-qora 07. Sen Damas'ning aybini tushunmagan, 07'ning aybini qayerdan tushunasan? Qurib etdan to'sh mashinadan. E, barini o'zi sizlar bilan hech ham ketolmaganman, ketolmayman ham. Bitta bu akillashiga qaraganda barsachiga o'xshaydi shekilli-da bular. Bundan ko'ra tepib tushirib yubormaymanmi erimga o'xshab? E, er xotin realchilar. Bugun sanlarni kuningni ko'rsatamiz. Ko'rasanlar. Endi bugun hammani Hala Madrid.